Assalomu alaykum, Arzon Jo'rvani YouTube'dagi obunachilar. Obunachilar, mana shu xonadonni tanigan obunachilarimiz. Bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida, xudo xolasa, Zohidbek akamizda mini mol fermalariga yetib kelganmiz. 2026-yil 7 avgust, haftani, xudo xolasa, obunachilar, juma kunida video съёмка larimiz olinyapti. Hojatdalarim, jumani o'qib chiqib, shunday YouTube'ga kirib, bir ikkita mol olaman degan obunachilarimiz ham videoni oxirigacha ko'rib tursalaring, xudo xolasa, bo'ylari, yosh oyligi, hamma ma'lumotini olamiz. Zohidbek akamdan bittadan like bosib tursalaring, xudo xolasa, oxirigacha ko'rib turing. Xudo xolasa, obunachilar, oxirigacha ko'rib tursalaring, Zohidbek akamga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Aka Ravshanbek, Zohidbek aka, o'zi yaxshimi? O'zing yaxshimi? Charchama. Yaxshi keldik. Assalomu alaykum. Chorva Arzon Chorva kanalining ashaddiy obunachilari. Bugun xudo xolasa, Ravshanbek, assortiment brendlardan qilib qo'ydik. Xudo xolasa, Zohidbek aka, obunachilarimiz sizni поддержка qilib yorib. Xudo xolasa ko'rdik. Молодец. Rahmat obunachilaringizga. Bugun xudo xolasa obunachilarimizga chiroyli yo'lli qilib qo'yib berasiz, Zohidbek aka. Albatta, yo'l qilib qo'yib beramiz. Bo'ldi. Nechi bosh xunojin, nechi bosh novvosga? 10 bosh xunojinimiz bor. Bitta urug'liqqa buqamiz bor. Urug'liqqa buqamiz bor. Bitta erkagimiz bor. Bitta erkagi. Xudo xolasa, Zohidbek aka, mana shundan boshlaymiz. Mashina bo'yicha jup qo'yib beraman mana shu ikkovini. Mana shu ikkalasini. Biri xunojin, biri buqa. Biri xunojin, biri buqa. Biri 80, Biri 80 novvoschaniki. Shved haqiqiy tozasiga. 85 chiqyapti. 85 российский порода sidan so'ragan obunachilarimiz va novvoschani shvedidan so'ragan obunachilarimiz. Yoshayliklari? Yoshayliklari 1,5 oy, 2 oylik. Buqachaniki 1,5 oy, 2 oylik. Ha, endi hozir enadan ajrab keldi bular. Ravshanbek, ular bo'ladigan qilib narxini tas qo'yib berib Bo'ldi. ketamiz. Ha, bo'ladigan Bo'ldi. qilib. Bu ikkovini Qaysi доставка sini qilib berasiz? Mana shu ikkovini qo'yib beraman. Bo'ldi. Qaysi доставка ni berasiz? Vodiy bo'ylab доставка. Bo'ldi. Undan Narxini. u yog'iga kelishamiz. Narxini bor bularni. Balatdan kelmayman. Ikkovini 8 milliondan 16 million so'mga bir joyga olishingga sotdim mana. 15,5 million so'mga. 15,5 ga qiyin. 15,5 ga qiyin. Bo'pti, Aytaman, bo'ladaqan. Bo'pti. Bo'ladaqan. Obunachilarimiz поддержка qilishdi, Zohid aka. Albatta. Chiroyli rahmat qilib ularga. o'tib bering, bo'ldi. Bo'ldi, 100 dan 200 o'tdim. Bir baraga. Obunachilar, 15 million 800 ming so'mga aloqa ochkasizlar, tanlab olish ham ketaveradi. Tanlab olishga плюс i bor. Qaysini плюс i bor? Xunojinda плюс i bor. Xunajinda плюс i bor. Xudo xolasa, buqachada минус imi? Buqachada jamchalik минус emas, bo'ladigan qilib aytdim uni. Bo'ldi, xudo xolasa, obunachilar, aloqa ochkasizlar keyingilarga. Keyingilariga mana bitta shvedchamiz bor. Shvedcha. 90 chiqadi. 90. chiqyaptilar. 90 chiqyapti. Ani ostlarini ko'rsataylik. Voy, joning sog' bo'g'i. Mana qaranglar, obunachilar. Haqiqiy yegan yesa semiradigan varianti ekan. To'qolmi, xudo xolasa, To'qol, to'qol, shoxi yo'q, umuman Shoxi to'qol. yo'q. Ikkita qo'yib berasizmi? Bitta o'zini qo'yib beraman. Bitta o'zini qo'yib Ikkovini ham berasiz. qo'yib beraman. Qorinni Bo'ldi. qarang, janavorlar. Voy, Kema bo'lib joning sog' ketgan. bo'g'irlar. Mana bular. Bular bo'ylarichi? Bo'ylari 1 metr. Obunachilar, ostlari ham ideal holatda. Buniki 1 metr. Yo'q, 90 плюс da ekan. 90 плюс dan olaverasizlar, obunachilar. Xudo xolasa, yosh oyliklari? Shu yoshlar 3-4 oylik bor. 3-4 oylik. Yeb ichishiga Yeb ichishiga bir hafta garantiya. bir hafta garantiya. Vodiy bo'ylab доставка ni qilib berasiz. Albatta. Bu ikkoviga balatdan kelmay 10 million so'mdan 20 millionga sotdim mana, xudo xolasa. Telefon Bundan ham qilishsin, ozgina o'tib bering. o'tib beraman. Hozir o'tib bering videoda. 19 million 800 bersin, kami xayr bor. Bir baraga. Obunachilar, 9 million 900 ming so'mdan aloqa ochkasizlar. Mana bunaqa ko'rinishdagi bittadan like bosib qo'yasizlar. Keyingilarga. Mana bu qarang. Mana bu. Voy, joning sog' bo'g'ir. Gibrididan so'ragan obunachilarimiz 466 22 90 плюс da. Mo yelkasini qaranglar, obunachilar, yelkalari ham, orqalari bir. Ana obunachilar. Mo qaranglar, obunachilar, ostlari ham olasidan ekan a. Albatta, mana qarang. Коробка lari ham ideal holatda. Gibridlar kimda bor? Российский порода mi bu? Bu российский порода, albatta. Mana ko'ring. Xudo xolasa, obunachilar, shu yoqqa yo'q ekan. Endi ozgina chiqyapti ekan. Rosa shu o'tga kirgan endi. Ikkovlarini bitta qo'yib berayinmi? Aha. Ikkovlarini bitta Qo'y. qo'yib berayinmi? Bo'ldi. Bu Mana kishi qarang. 1 metrga olishaveradi. 1 metrga. 1 Obunachilar. metrga. Unisi 90 Oy, bo'lsa, joning bunisi sog' 1 metr. bo'g'ir. Ostlari ham haqiqiy ideal. Gibridimiz bu. Sementalga gibriddi. Gibrid. Originallaridan. Yosh oilalari? Yosh oilalari bularniki ham 3 oylik, 4 oylik atrofida. Bo'ldi, Bular narxi. endi gibridda, o'shaning uchun gavdasi normal turadi bular. Chiroyli qilib qo'yib bering. Gibridda. Chiroyli qo'yib beraymi? Ikkovini 24 million so'm kami xayri bor. Bir barak. Obunachilar, 12 million so'mdan aloqa ochasizlar, like bosasizlar. Mana shu mollardan lekin so'ramadim, arzon qo'ydilar. O'zi hamma mol arzon deydi. Mana bu uchovini ham arzon qo'yib beraman. Hammasi российский порода. Российский порода, bir joyda olaman deganlarga mana qarang. Orqangga tushmagan. Bittadan ostlarini ham ko'rsatamiz. Mana qaranglar. Hammasi ideal holatda. Obunachilar, mana qaranglar. Fermadan chiqqanmi hammasi? Nimaniki, bari. Mana qaranglar, obunachilar. Mana qarang, enasini tagidan chiqqan bari. Enasini tagidan chiqqan, xudo xolasa. Uchovini 1 metrdan 1 metr 1 metrdan olishsin. Bo'ldi. 1 metrdan olishaveradi. Hammasi, uchalasini ham qoshqasi bor. 1 metr emas ekan, 95 plyus. 95 plyusdan olaverasizlar, obunachilar. Uchovini bir joyga. Ularni ham yoshliklar mana 4-5 oylik mana ular bilan teng. Bularniki ham shunday. Bari gibrid. Bo'ldi. Bu uchalani bir tortiriq olaman degan obunachilarimizga necha pul qilib berasiz? Uchovini bir tortirga oldim deganga Aha. 37 million 500 ming so'mga sotdim. 37 million shunda qancha bo'ladi? 12 million 500 mingdanmi? 12 million 500 mingdan. 300 ming o'tib bering. Bor. Ravshanbek, mayli, sizni obunachilar Bor. поддержка si shu o'tdim. Obunachilar, 12 million 400 ming so'mdan aloqa qachqasizlar, laykni bosib qo'yish esdan chiqmasin. Mana bu gibridimizni qarang. Ayiq polvonidan so'ragan obunachilarimiz. Janavarni ostilarini ko'rsating. Qani obunachilar. O'ynoqlab turganida. Boshimlari ham yo'qlar dedi. Bu bo'ylari Oyoq qo'l 1.5. yo'g'on. 1.5. 1.5. Mo korobkalarga e'tibor bering, obunachilar, mana ikkita qo'lim sal ortib ham qolar ekan. Buni boru uzoqdan kelmaymiz buni ham. Ravshanbek. Bunga ham 14 million berishsin. Bugun bori sensatsiya. 200 so'm tashlab berasiz. Ravshanbek normal qo'yyapman o'zi. Obunachilarimiz подписка qilishsinmi yana? Bir. 13 million 800 ming so'mga obunachilarimiz aloqa chiqasizlar. Oq quloq, oq tumshuq. Mana bu yerda российский gibridimiz bor mana. Chovkari ekan a. Chovkarga российский порода, boshqacha rang ekan, obunachilar. Albatta 1.5 chiqayapti. Baqbaqalari 1.5 ostilarini ko'ring buni. Voy, joning sog' bo'g'ir, stakan tuyoq, oyoq Bu ham qo'li gibrid, yo'g'on. Gibritidan. Bu orqangga tushmagan bu. Orqangga tushmagan. Enasini tagida yurgan. Albatta, enasini tagida. Hammasi enasini tagida olingan. Albatta. Bo'ldi. Buni boru 15 million 500 ming so'm kami bor. Ravshanbek. Bismillahirrohmanirrohim. Oxirida bitta bomba qilib beringchi. 300 ming o'tdim qolgan obunachilarga. Bor baraka. 300 ming o'tdim. Obunachilarimizga ham videoda ham 500 ming siylab berasiz. Ravshanbek, unda ishcha qiyin bo'lib qoladi. 300 ming sizga o'tdim, qolgan obuna. Bor baraka. Obunachilar, 15 million 200 ming so'mga aloqaga chiqasizlar, like bosasiz. 15 million bag'dash bitadi. Bitiramiz xudo xohlasa. Telefon qilsalar bo'ldi, obunachilarimiz. Telefon qilsin, bitiramiz. Xudo xolasa, obunachilar, bugunga tugadi yozoqdagi. Bo'ldi, 12 bor, bugun 11 bor. Xudo xolasa, obunachilar, hammani chorvasidan mana bunaqadan 10 ta 15 ta boqish nasib qilsin. Bittadan like bosib qo'yasiz.